Özbek studentlere. Harkov şehrinin Alekseyevka metrosidamiz. Nimalar deya olasiz? Hali zinaqa qidami? Ha. Suv yo'q. Elchixona kelib ketgan. Na ovqat berki. Nu ovqat ko'maylik, o'zimiz o'chirib topib olamiz. Olib chiqib ketish deyilganmiz ana. Nimada? Elchixona kelib turib bizdan so'rayapti. Nimada olib chiqib ketdik degan savol bizga beryapti. Askarlar bilan berildi bu bilmadim. Xo'p, mayli unisi. Kecha soat kechki payt soat 7 da ketilgan qidirishga ertalab 6:00 stop kelamiz deb deyilgan, lekin mana soat hozir 3 bo'ldi, xabar yo'q. Aytibdi bizga topdi faqat bilet topdi deydi. Bilet ham hali aniq emas. Poyezdda ketamiz ekanmiz, aniq emas, chunki hali Polshadan bizga o'tib ketishim va hali aniq emas. Bilmadim nimani buni bu vabshe-da O'zbekiston. O'zbekiston agar ko'rsa buni, bilmadim yetib boradimi yo'qmi-yu. Pasport agar ko'rsa, pasport iltimos qilinadi. Boshqa davlatga pasport chiqarishdan oldin sizlar o'ylanglar, u davlatda nima sharoit. Oldindan hamma choralarni ko'rib qo'yib, bizga kelib turib, buni avtobus so'raydi. Jinni kalla bo'lish kerak-da. Urushib otgan joydan aholidan kelib turib, avtobus qatnovini topsa bo'ladi. Bu olib chiqib ketish hali plani yo'q-da, kelib turib bizga narsa. G'alatiroq-da. Bilmadim. Pasportga to'g'risi ishonch qolmadi. Yotish joylaringda nima muammo? Hali yotdimiz. Sizlar qo'yib Opgan arsaldan geliyor. Harkiv shahrining Alekseyevka metrosi. Joy Zich.